Assalomu alaykum. Uzumchilikka, bog'dorchilikka qiziqadigan va biz uchun aziz va qadrli bo'lgan bog'bon dehqonlar, bugun biz sizga xudo xohlasa Xorazmda juda ham yangi navlarni ko'rsatamiz. Yangi kirib kelgan navlar. Mana ko'rishingiz mumkin. Bu donlari o'ta yirik va rangi juda ham tiniq bo'ladi. Bu yil birinchi hosil bo'lgani uchun o'tgan yil payvand qilganmiz. Shuning uchun sal donlari maydaroq qolgan. Tagiga yaxshi o'g'it bera olmaganmiz, shuning uchun maydaroq qo'ygan. Aslida bu juda ham donlar yirik bo'ladi. Bu uzumning nomi Osyob uzumi deb ataladi. Juda ham shirin ta'mga ega, ham erta pishuvchan. Video chiqarishga vaqtimiz bo'lmaganda iyul oyining 5-larida juda ham to'liq pishib yetiladi. Donlar o'ta yirik bo'ladi. Hozir buning birinchi yil payvanddagi hosil bo'lgani uchun donlar sal maydaroq qolgan. Ham bu 3 marta hosil qiladi. Mana bu ikkinchi hosili, ko'rishingiz mumkin. Uchinchi hosili ham bor, mana endi qilyapti. Kasallikka juda ham chidamli. Mana ikkinchi hosili. Bargi 5 qirrali bo'ladi. Kasallikka juda ham chidamli uzumlardan. Sveti novant rangida bo'ladi. Ham eng asosiy ustunlik tarafi juda ham erta pishuvchan uzum. Biz vaqtimiz bo'lmagani uchun erta video olib chiqara olmadik. Ishlarimiz ko'p bo'lgani tufayli 5-iyul sanasida pishib yetiladi. Donlari o'ta yirik bo'ladi. Bu o'tgan yil payvand qilganmiz. Shu yil solgan, shu yil 5-6 bosh soldi, shuning uchun donlar sal maydaroq qoldi. Mana tanasi nozikligi hisobiga. Mana uzumimiz esa Xorazmda mashhur uzumlardan oq novant deb aytiladi nomi. Juda ham shirin bo'ladi. Bu sal kech pishuvchan, yana bir 20 kunlarga to'liq pishib yetiladi. Rangi sarg'ish, novant svet rangda bo'ladi. Boshlari ham yirik bo'ladi. Hosildorligi ham juda ham zo'r. Mana ko'rishingiz mumkin. Donlari o'ta yirik bo'ladi. Bu pishgan sayin yiriklashib boradi. Shirasi ham o'ta kuchli bo'ladi. Shu uzumdan ham ko'paytirishlarini tavsiya qilaman. Oq novant uzumi. Juda ham shirin ta'mga ega bo'lgan uzum. Mening shaxsan o'zimga juda ham yoqadi bu uzum. Mana bu uzumimiz esa ketman sofi degan uzumlardan biri. Bu ham juda ham shirin uzumlardan biri bo'ladi. Boshining kattaligi o'rtacha 2 kilo, 3 kilo chiqadigan bo'ladi. Hosildorligi ham juda ham zo'r, mana ko'rishingiz mumkin. Uzum ham yaxshi, donlar yirik bo'ladi. Buning pishishiga ham 20 kunlarcha vaqti bor. Juda ham shirin ta'mga ega bo'lgan uzum. Buni ham sizlarga tavsiya qilaman. Bu ham o'zimizning mahalliy uzumlarga kiradi. Yangi navlarga kirmaydi. Mana uzumimiz bo'lsa, Alyans uzumi. Bu chetdan kirib kelgan yangi navlardan. Bu ham erta pishuvchan, 5-iyul sanasida to'liq pishib yetiladi. Uning ustunlik tarafi ham erta pishadi. Donlar o'ta yirik bo'ladi. Buni ham o'tgan yil payvand qilganmiz. Shuning hisobiga mana tanasi nozik bo'lgani uchun ham yaxshi quvvat bera olmagani uchun birinchi hosil bo'lgan donlari juda ham yirklashib ketmagan. Bo'lmasa uning doni o'ta yirik bo'ladi. Yumaloq shaklda bo'ladi. O'ta shirin uzum. Ustunlik tarafi erta pishuvchan. Hosildorligi ham juda ham zo'r. Hozir buni qushlar cho'qalab shikast etib tashlagan uchun so'lqim juda ham kichkina. Lekin o'zi juda ham zo'r, katta so'lqim qiladigan uzumlardan. Bunga qushlar shikast etib tashlagan. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana. Bo'lmasa juda ham chiroyli uzum. Donlari ham yirik bo'ladi. Birinchi yil hosil bo'lganga yaxshi qila olmaganlar, shuning evaziga donlari sal maydaroq qolgan. Uzumni ham tavsiya qilaman, erta pishuvchan bo'lgani uchun sizlarga.